Do'stim, nimadan holing parishon? Qarzlaringdan vijdoning ezilyaptimi? Seni izlab topsam, o'ldiraman deb yarim O'zbekiston qidiryaptimi? Uyimda har kuni janjal bo'lyapti, erim hamon g'irlab asabim yeyapti. Siqilib folbinga borgandim men ham, pulingga uxlading, singlim, deyapti. Sen uzoq yashaysan hamma duoda, qarzimni bermasdan o'lib ketmaysan. Agar ushlab olsam, o'zingdan ko'rgin, maydalab tashlayman, ketsa ham pulim. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam, ittanam, bittanam qarz olmay o'lay. Xolangdan, tog'angdan, ammangdan, yangangdan, hatto o'lgan pochchangdan ham qarz ekansan, ey. Qarg'ayapman nomus bilan, or bilan. Bir uraymi qo'limdagi tor bilan? Ikkovlashib chuv tushirding meni. Qo'shbozor bo'l yoningdagi yor bilan.